Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Osha namozga ozgina kelishmoqchi deb qo'ygan paytda Abu Bakrni qozilikka olib kelgan ekan. Otasini, Abu Bakr Siddiqni. Qani Rasululloh bilan kelisha olmay qolgan ekan. Shunda Abu Bakr Siddiq o'tirganda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Osha namozga qarab, "Birinchi siz gapirasizmi yoki men gapiraymi?" desa, "Siz gapiring, faqat to'g'risini gapiring" degan ekan. Abu Bakr Siddiq bir shapaloq qo'ygan ekan qizini. Shu bilan rozi bo'lib turgan ekan. Ya'ni Oysha onamizdek ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam deb zotga qarab turib, siz gapiring, men faqat to'g'risini gapiraman deyapti. O'sha uchun payg'ambarimiz aytgan, "Xoyrukum xoyrukum lil ahliya va ana xoyrukum lil ahliya." Sizlarni ichingizda eng zo'r kishilaringlar ayollariga yaxshi muomala qilganinglar dedi. Endi men sizlarni ichingizda ayollarga yaxshi muomala qilganlarning eng yaxshisi deyman. Bizda ayolga yaxshi muomala qilishning nima belgisi bo'lib qolgan? To'g'ri bo'lmoq.